Assalomu alaykum. Bizni uzoq yaqindan kuzatib turgan obunachilarimiz. Mana bugun hafta kuniga yakshanba, Farg'ona viloyati Quva tumani, Quva chorum mol bozori narxlarini bir qator sizlarga ko'rsatib o'tib ketishga harakat qilamiz. Videolarimizga like bosib, qo'llab-quvvatlab qolasizlar. Xudo xolasa, kommentariyada fikrlaringizni bildirib qolinglar. Bozorlarda xudo xolasa avjida. Qani unda videolarimizni boshladik obunachilarimiz. Olinganlaridan xudo xolasa ko'rsatib o'tib ketamiz. Aka, bular barakalar necha pul bo'ldi? 16 million 800 ming so'm bo'pti. Hozir arqa holatlardan olib ko'rsatib o'tib ketamiz. Matni ham olinganlaridan. Aka, bular necha puldan bo'ldi? 11.5. Rasmga 5 million 750 ming so'mdan bo'pti ikkosi. Bo'ylari shu 1 metrga yaqin chiqib qoladigan bo'zaylar. 90 pil ustida. 11 million 500 ming. Endi xudo xolasi yosh bo'zaylardan ko'rsatib o'tib ketamiz. Shu hakam, bu olindimi bu? Aka bor dedi, faqat. Aka, olindimi bu? Necha pul bo'ldi? 87. 8 million 700 ming. Bo'pti. 8 million 700 ming. Buni ajralgan, boqilgan. Jiyanim, bunlar narxi necha pul ekan? Mashinasini. 5.5 million deyapsiz-a? Bozor nima deyapti? 49 qildi. Yoshlari qanaqa ekan buni? 2 oylik bo'zay deyapti. 4 million 900 minggacha savdolari boribdi. Aka, bu shved buqalar necha puldan aka? 6 million so'm kami bor deb aytib o'tib ketishyapti. 5 milliondan bo'pti mollari. 5 milliondan. Aka, bular savdolari necha pulgacha bordi? 5.5 dan bordi. Nomer qoldiraylikmi qiziqadigan yosh ko'chatlariga? 90. Bu jupun necha pulga beradi? 91lik ekan. 492 89 91. Yosh ko'chatlardan kerak bo'lsa akamizga aloqaga chiqaverasizlar. Shunaqalardan bor ekan. Bozoringizlar bersin. Akating dehqonchilikdan. Dehqonchiliklardan deyapti akalarimiz. Necha pul ekan narxi? 6 million 500 ming so'm narxi aytyapti ekan. Savdosi qanaqa bo'lyapti o'g'il? 6 million 100 ming so'mga bermayapsiz. Xudo xolasa, ozmoz yursa berasiz. Bo'ldi tog'a, bozoringizni bersin. Mana haligi olingan buqalarni hozir arqa holatlardan ko'rsatib o'tib ketamiz. 16 million 600 ming dedingiz aka bular. 16 million 800 ming so'm bo'pti. Shu ikkov buqa 16 million 800 ming so'm. Bo'ylariga keladigan bo'lsak, bunisi biri 10 pil ustida chiqadi, bunisi biri 5 pil ustida chiqadi, lekin ko'chatlari chiroyli, yaxshi buqalar ekan. Abor aka, 73 yarimga siz uchun toza boshqasiga berdimmi? 74ga berdim. 73ga bo'lsa oldi. 72ga bo'lsa oldi. 72ga bo'lsa oldi. Mana uni gapirdim. Ha, bering. Endi ko'rmayapsiz. Tozaga, ha tog'a? Ey. Hasan aka. Hasan aka. 7 million 300 ming so'm hozir savdolari bo'lyapti buni. Mana o'sha mana olinganlaridan 7 million 900 ming so'm barakalari bo'pti shu novvoschani. Endi 74 ga ham bermayman deyapti. Savdolari bo'lib turibdi ekan. 14 million 200 ming so'm. 7 million 100 ming so'mdan. Quva bozoridan. Quva mol bozoridan. Bunyod Begus. Narx-navolar o't, xudo xolasa. Endi yosh ko'chatlari qimmat bo'lyapti, kattalari arzon bo'lyapti aka. Oma, ikkita to'p turinglar, buqa kelyapti.
Bermagani nech pulidagi? 72 dan bermagan ekan. Ha, 72 14 million 400 ming so'mga berishmagan ekan. Bo'ylari shu. Bo'ylari shu 1 5 chiqib qoladi. Mana bu yoq ham o'tkiz ekanmizdan ko'rsatdim. Yo'q, zo'r gapirdingiz. Mayli, aralarda qasmas. Mana dehqonni qo'limizga gapiring bo'lmasa, men chiqib ketaman. 50 ming so'mdan 100 ming so'm so'radim, xolos sizdan. Sizdan so'rayapmiz, sizdan. Siz tirichilikda endi aka mash bo'lmadim. Asha foyda qilaymiki yuribman-da. Asha 100 mingni gapiryapman. 100 mingni gapirmang, battasi kimdir? Battasi o'zimiz to'laymiz-a? Battasi o'zidan ekan. Bering endi. Battasi o'zimizdan, bering. Xursandchilik bilan bor baraka deng. 500 mingga oling dedim. Beringizga bering, olib ketdik, qandaylik? Qisqasi 14 million 400 ming savdo bo'lyapti, o'rtada 100 ming so'm talashishyapti. Endi o'zlari bilishadi. Xudo xolasa bersa, qisqasi hisobinglarni olib olasizlar. Aka, bu Shvetsiya necha pulga boryapti savdosi? 72 milyon. 7 milyon 200 milyon so'm qilishyapti ekan. Dehqon akalarimizdan aka. Ha. Dehqonchiliklardan ham ko'rsating degan mana shved buqa ekan. Aka, nomer qoldiraylimi shunga? 97 lik. 204. 76 76. Omad ozgina o'tqarib bo'lib qolgan ekan bu novoz. Lekin ozmoz yem yalasa o'ta go'zal bo'lib qoladi. Shved buqa ekan. Aka, bozoringizni bersin. Bu bozorda baholasa bu qolar o'ta serob. Tem bo'lib bugun. Aka, bular savdolar qanaqa bo'lyapti ekan, hormanglar. Savdosi mana 92 bo'lyapti. Bu endi eshitdim aka. Mo'sini endi 92. Yaxshi bo'ldi, mana joyda ochib qo'ydi shu novoz. Achig'iz qarabdi. 9 million 200 ming so'm mashinasiga. Etvoshlari yaxshi ekan. 87 ish bo'ldi berasiz, mol istiyora yuribor. Bu 8 million 700 ming so'mga boryapti ekan savdolar. Akalarim shuna deyishyapti. Mana shunisiga mana savdo bo'lyapti. To'g'alarimiz 8 million 700 ming so'm. Bu ham 8 million 700 ming so'm savdolar bo'lib turibdi ekan shved buqa. Mana orqa holatlaridan orqalari ozgina tekisroq ekan. Ha? Borini aytish kerak edi. Oldi zo'r lekin. Ko'rinishi. Ha, zo'r. 8 million 700 ming. O'zimizda jaydari buqalar, sementalga chatishganlarni. Aka, bular savdosi necha pulga boryapti ekan? Bular 8.5. 8 million 500 ming. 8.5ga bermayapsiz. Xohlasa ozmoz qo'ysa berasiz. Lekin buqani bo'ylari, hamma yo'qlari joyida. Nomer qoldiraylikmi aka? Yo'q, yo'q. Sotib olasiz xohlasa. Lekin boqsa bo'laveradigan yaxshi novoz ekan. Akalarimiz nomerga bergisi kelmadi-da, lekin yo'q aka, bering. Yemlashga tayyor variantlarda. 8 million 500 mingga bermayapti. Aka, bozoringiz bersin. O, bir minut o'tiringlar. Savdolari bo'lib turgan joylaridan ham bir ko'rsatib o'tib ketaylik. Voza-poza bazasiga beravering. Menga o'zi to'g'ri shuni. Yo, bermasdi. Mana ko'rdi, aytdim-man. Jupiya savdosi bo'lyapti ekan. 21100 tozaga. Hozir 50 so'mdan so'm bo'lsin. 21 million 100 ming so'm tozaga. Quvada patta pulni chiqib ketayotganda berilar ekanda, ashinga patta pulni talashyapti. 21 million 100 ming so'mga tozaga. Buqalar yaxshi buqalar ekan. Bu yerda 11 million
Doğru. Oldu, barakası oldu. 21 milyon 150 bin. Aka bu qan savdolari qanaqa bo'lyapti ekan? 11 million. 11 million. 11 millionga berishmayapti ekan. Yemlashga tayyor variantlarni kuralani chiqarmagan ekan hali. Endi chiqaray, yorishga ketdi. Bozoringiz bersan aka. Forma aka, ha? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Uyimsiz, qalaysiz? Bo'lyaptimishlar. Bugun nech bildiyapsiz aka, ha? Nech bildiyapsiz aka buni? Yaqin aytaymi? Yaqinroq qilib ayting aka. 13 yarim men ekan. 13 million 500 ming so'm kami bor ekan. Bo'ylariga keladigan bo'lsa, bo'ylari 1.25 atrofida chiqadi. 1.25 plusida-yu, 1.25 deyoraylik. Buqani uzunliklari uzun, gazlari joyida ekan. Ozmoz shiralanib ham qolgan ekan. 1 yosh, Qirg'iz. Qirg'izistondan tushgan buqa ekan. Mana quloqda enlari bilan. Aka, nomer qoldiraylikmi? Ayting. 99. 99. 359. 359. 49. 49. 59. 59. Shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Endi bitta narsada aka. Instagram. Telegram, Instagram, WhatsApplari bor. Rossiyadanmi, qayerdan bo'lsa ham aloqaga chiqsanglar, xudo xolasa, mobodo sotilib ketsa, sotilib ketdingiz. Bugungi savdolar qanaqa bo'ldi aka? 12 million to'xtab turibdi. 12 million to'xtab turibdi. 12 million so'mga berishmayapti bu qani. Buniyat Begus. Aha. Savdolari bo'lib turgan joylaridan. Bitta deb so'radi. Aka, nech pul berdingiz? Jupiga 14 yarim. Jupiga 14 million 500 ming so'm. Mana nima jupi? Jupi mana o'si ekan. 14 million 500 ming so'm berishyapti ekan. Ashim bilan mashim aka jupi 14 million 500 ming so'mga yo'q. Shu buqaga 9 million 700 ming so'm. Savdolari bo'lyapti. Quvani bozorlari xudo xolasa avjida. Baqami, baqami yo'q, maza qilasiz. Bozorga qarab gapirdim acha. Aytganda endi bitta kamolda. Qaysi biriga bo'lyapti aka savdosi? Nariga kelganmi? Nechi pul? Assalomu alaykum. Aka, turingiz qalay? Kam bo'ldi. Acha, aynan turing 9 ta mashtdan bermaydi aka. Aynan mana ikki oyga bo'layapti ekan. 9 million 400 ming so'mdan savdolari bo'layapti ekan jupiga. Dan hattasi ichida barakasi bo'ldi. 100 mingga bermaydi. Qaysi biri aka? Aka, hozir 1 million. Nech pul? Nech pul berdingiz aka? 6 toza bo'ldi. 7 million 600 ming so'm tozaga bo'ldi, barakasi. 7 million 600 ming tozaga bo'ldi, bo'ylari shu 1.5 millisida chiqadi. Aka, bular jupiga nech pulga bordi savdolari? 15 million 500 ming so'mga boribdi. Akalarimiz 15 million 500 ming. Chepasa bo'lsa, etvorlari yaxshi ekan mollar. Shunaqa yetdi. Ulash bilan ekan jiyanim. 8
8 million so'mdan kami bor deyapti. Bo'ylari shu 1 va 5 atrofida chiqib qoladi bu qolardi. Savdolari qana bo'ldi-ku? Bo'lari aka o'zini 6 yarim atrofida sotib ishlab oldi. 6 yarim. Ha. Buni 7 million. Bu nech pulga ko'rdi? Aka 6 yarim berdi. Ha? 6 yarim. Bermadi. Bermadi. Yo 6 yarim million so'm savdolari bu. Bermam. Opalari vachi butun tek. Buni 6 million 500 ming so'mga bermadim deyapti bunisini. Narigisini 7 ning teparoqda bo'ldi deyapti savdosi. Aga buni savdosi necha pulga boribdi? 56. 5 million 600 ming so'mga boribdi, berishmadi. Endi o'zingizlarda bo'lsa bemalol taqqoslab olaverasizlar. Bu nima deysiz? Ajin shirin o'rmon Aka bu ko'chatining puli necha pulga boribdi? 64 beryapti. 6 million 400 ming so'm berishyapti. Bo'ylari shu 1 ga yaqinroq chiqib qoladi. 6 million 400 ming sifatlari joyida ekan. Sifatlari joyida, arqonlari keng, novvoz chekin. Kichkina 6 million 400 ming. Maydalar qimmat. Hozir ena bola sigirlardan ham bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz sizlarga. Mana dadamni ko'rganing yo'q-da. Bolasi novvoslaridan ekan. Yonday bolasi aka nechinchi bolasi? 3-chi bolasi. Yonday bolasi 3-chi bolasi ekan. Sutlari nechta aka buni? 6 litrga olaversin. 6 litrga olaversin deyapti. Bolasini 40 chiqqanmi? 40 chiqdi. 40 chiqqanlari chiroyli zo'ridan ekan. Nech pul deyapsiz endi? 15 million. 15 million so'm narxida. Bozor nima deyapti? Bozor endi hamma cho'ntagiga qaram. Balati nech pulga bor? 13 million 500 ming. 13 million 500 ming so'mga boribdi. Vaqtda bolasi to'laydi-da. Ha, ko'chatlari zo'r ekan. 13 million 500 ming. 5 taga olavering. 5 litrga olavering deyapti. Menga 6 taga berib, 5 taga sotavering. Nomer qoldiraylikmi, to'g'a? Mobil sotib olsa yana bormi uyda? Bor. Bo'ldi, ayting nomerni. 93. 93lik. 251 0079. 0079 shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa tushovlari yo'q, ha? Yuvashliklari yuvash, tushovlari yo'q. Hamma yo'llari yaxshi ekan. Tushovlari yo'q ekan mo'l. Mana, ha, tutamlar. Hamma yo'q joy-joyida. Hamma yo'qi 4 ta yerni 4 joyda ekan. To'g'a bozoringizni bersin. Shu mol o'rashib turibdi ekan, menimcha savdosi bo'lyapti yo. Aka buni savdosi bo'lyaptimi? 14 million 300 ming savdosi bo'lyapti. 14 million 300 ming so'm savdosi. Bolasi nima? Xunaji, ikkinchi bolasi. 10 litr suti bor, ikkinchini qaymog'i bor. 10 litr suti bor, ikkinchini qaymog'i bor ekan. Bolasi ko'paysin variantlardan ekan. Zot olsa bo'laveradi-da. Bolasi yosh bo'lgan. Ikkinchi bolasi ekan. Nima, nomer qoldiraylikmi? Hozir savdosi bo'ladi. 97lik. 97lik. 966 52 48. Shu nomerga aloqaga chiqaverasizlar. Mobodo bu sotilib ketib qolsa, tog'alarimizda yana bor. Yo'q, ikki dehqonchilik. Tog'amizga dehqonchilik ekan, bitta shu ekan. Bozoringizni bersin, to'g'a. Menimcha mashinaga ham savdosi bo'lyapti. Necha pul berishyapti aka? 14 million 500 ming bolasi xunajiniga. Savdolari bo'lyapti. To'g'ri qilib bersa oldim 15. Oldim 15 ga deyapti. Shansini Xudo bersin. Shansini Xudo bersin. Agar boshqa odam bor dalada shansini yaratsa bo'lmasa, aka men o'zim 75 ming, 80 ming qilib qo'shardim. Mana bozorda 15 million beryapti, aka.
Kunacın ayı. Ne çubuğu oldu aki? Kunacın. 59 oldu. 5900 mi? Boş boş o gene. Boş sol aki. Burası mı var ya? Bu satıldı mı aki? Savdoları bulup durup da maşam mol ye. 19 yarım. Burası mı nakki? Bu nakki 1500 bin sum savdoları bulu yaptı. Bolası novos çeken. Bu nakki 1500 bin sum tarihçilikte sonrası yaptı. Dur kotar indi. Bu bazlar gelmedi. Bolası hunacılardan. Küpleri. Küplerden hake. Hake pülü neç pülü hakem bunu? 13 milyon kemi var. 13 milyon son kemi var. Neçinci bolası hake? Üçüncüsü hake. Yonday bolası, üçüncü bolası iken. Sütleri ne işte iken hake? Sütü hake 8'e verir orası. 8'e verir orası. Bozor ne madde yaptı hake? Bozor 10 yarım verir. Bozor 10 milyon 500 bin son verir yaptı. Hake sizce defansiyeliyim, tarihçiliyim? Tarihçiliyim. Tarihçiliyim. Numer kaldırayım mı hake? 91. 91. 881. 881. 85. 85. 95. 95. Şu numarayı alakaya çıkıyorlarsa çoğuları yok ha ki. Malı çoğuları yok. Malı çoğuları yok ha ki. 10 milyon 500 milyon beri yaptı iken. Ayki kudalısı üstüye azmaz verse bir tane. Ne canı tepe? 11 tepesi daha mı? Bu oldu. Kudalısı abunatçıların telefonu olsa yolda kılıp dastafkalarını kıveririz kudalısı. Burası Hunacın variantlardayken 3. bolası da yaptı. 10 ta sütge beri orası mı? 8 tane verir orası. 8 tane verir orası. Ege bozor izi versin. Ege şu mal yapıp veri yapsınlar mı? Neç bir? 13 milyon. 13 milyon pul veriş yaptıyken birinci bolası çekilir miyim? Birinci bolası, bolası hunacın iken. Sütleri yanında aşı 4'te 5'te bu sekerek. Birinci bolası. Akamızda dekhançılı iken. 13 milyon sonra yok hazırca. Azmaz bilen bitişadı. Ege yine bolan hiç bir boldu? 200 bin mi? Ha? Ha, satıladı ki? Satıladı ki? Satıladı ki? Satıladı ki? Boğaz mı kısır mı bu? Koyulgen ki 2 aylı. Koyulgen 2 aylı diyordu. Narkı ne çöpül ki? Narkı 15 milyon son kemi var. 15 milyon son az yine kemi var diyordu. Sütleri ne çöpül ki? Sütü ki 7 litre. Sütleri 7 litre. Ne çinci bolası dediniz? İkinci bolası. İkinci bolası. 15 milyon son. Kemi var diye belki böyle geçişti. Hake bugünkü savdolar kanağı boldu. O çıçası gibi. 12 yarım milyon. 12 yarım milyon. 13 geçişe yol koyu verin diye yaptı. 13 geçişe yol koyu verin diye. Kuda halası beni abunatçıların dilim olsa 13 ben geçişe yol koyu verin. Hake da halası. Numeri zaten. 91'lik. Aha. 113. Aha. 03. 01. Şu numarayı alakaya çıkıyorlar. Çoğuları yok iken sağlamlıları sağlam ye bitişi hemen onları garantiyasını veriyordu hakelerimiz. Hake bozor ile haberisin. Ben şimdi böyle yaptım hake sağlam. Ne çıkıyor? Çünkü sağ doları böyle yaptı. 200 milyon koşu verin. Geç bula ki? Yok, yirmi yapma. Sen ne dedin? Bunu hop diye ki, onu topla diyor. Var var ki bu. Neç bula bula ki? 91 oldu bu da. 9 milyon 100 bin son oldu. Kısır bu bazlılar kanaka iken mi? 5 aylı. 5 aylı. 5 aylı.
bo'g'oz ekan. 9 million 100 mingga ketdi. Suti ham bor ekan. Hozir qisir bo'g'ozligini tekshirishadi. Ekta bo'lsa ham 91 ga bo'ldi mahr. Ha, 91. Bo'ldi. Bo'ldi akalar. Mana bolas. Mana. Necha oy ekan? 4 oyga to'lgan. 5-chi oyga o'tyapti. Lekin 4 oyga to'lgan deb olsanglar bo'ladi. 4 oyga to'libdi, 5-chi oyga o'tibdi. 4 oyga to'libdi, 5 oyga o'tibdi. Shu molga ham hozir savdolari bo'lib turibdi, so'rashib turgan joylaridan. Aka, nechta berdingiz? 11.5. 11.5. Bo'g'ozmi bu? Necha oylik? 4 oydan o'tgan bo'g'oz ekan. Savdo bo'lib turgan joylari. Aka, bu bo'g'ozmi, qisirmi? Necha oylik? 4 oylik bo'g'oz ekan, kechki bo'g'ozlardan ekan. Nechinchisiga bo'g'oz aka bu? 3-chisiga. 3-chisiga bo'g'oz ekan. Nomer qoldiraveramiz mana. Nech pul deyapsiz aka pulini? 8.5 millionga bermadim. 8.5 ga bermadingiz. O'zingiz nech pul narxi deyapsiz? 11 million kami. 11 million so'm kami bor. 8 million 500 ming so'mga berilmadi. Nomeringiz ayting. 91-lik. 678. 6107. Agar mabodo bu sotilib ketib qolsa yana bormi uyda? Uyda ham bor, arqasi ham bor. Mana moyam sizlarda. Kurech. Kurechlari 6 ta ekan. 6 oylik bo'g'oz. 6 oylik bo'g'oz. Pullari nechta? Bu yanchi 11 millionga ham bor. Buni savdolari qanaqa bo'lyapti? 8 million 700 ming. Buni 8 million 700 ming so'm qilishibdi, ammo bu sigirmi sal naringa nisbatan suvaliroq ekan. Aka, bularni hozir sutlari yo'qmi? Ikkovda ham bor sutlar. 2-3 litr. Bo'ldi. Bo'ldi aka. Nomerni qoldirdik. Ana shu nomerga aloqaga chiqib ko'rasizlar. Bir qator tishlarni ham ko'rib qo'yamiz hozir. Ha, tishlari ham lapatki bo'lib turibdi. Aka, bozoringizni bersin. Olindimi aka bu? Semizlarni qatoridamiz. Xudo xolasa bir qator ko'rsatib o'tib ketamiz. Aka, o'tib olay. Blogermisiz? Blogerman, ha. Puli necha pul aka, uka buni? 11 deyapti. 11 million so'm narx aytishyapti. Semizliklari semiz. Savdolari qanaqa bo'lyapti? 9 million 100 ming so'mga yo'q. Sutlari ham bormi? Bor. 5ta sutlari ham bor ekan. 9 million 100 ming. Endi bu semiz ekan. Bab qo'yib bo'lmaydi-da buni. Ozgina sag'ib turib, iloji bo'lsa yanacha yemlab turib, ha? Keyin sotib olsa bo'ladi. Keyin sotsa yoki so'yib bersa bo'laveradi. Bo'ldi, barakasini bersin, sog' bo'ling. Olinganlaridan. Aka, bu necha pul bo'ldi? O'tiradi aka. Ha, yangi arqon baylab qo'yganingizga? Endi arqon yo'q-da aka. Ha, yaxshi. Nech pul deyapsiz aka buni? 12 million beraveradi aka. 12 million so'm narx aytyapti. Bo'ylari shu 1.30 plusida chiqib qoladi. Savdolari qanaqa bo'lyapti aka? 10.5 million so'm savdolari bo'lyapti ekan, berishmayapti. Ozmoz qoldi mahar aka. Ozmoz bilan bitadi, xudo xolasa. Mollarni yiriliklari olma yirik. Mana shunga savdolari bo'lyapti ekan. Shu hunaringizga necha pul berdingiz tog'a? 7 million 800 ming so'm. 7 million 800 ming so'm savdolari bo'lyapti ekan. Aka, buni savdolari necha pulga boryapti? 7 million 100 ming, 7 million 200 ming so'mgacha savdolari boryapti ekan, berishmayapti. Ha, xona bor. 2 minut o'tsa,
savdolari bo'layotgan joylarga o'taylik desek. Mol $700,000 so'm berishyapti mashinasiga. 4,700,000 so'm savdolari bo'lib turgan joyiga 100,000 so'm talashyapti. 100,000 so'm talashib berishmayapti. Qaysi biriga bo'lyapti aka? Na, simetalganmi? Ya, jupo, hali boshim og'ritmi? Alo. Simetalga bo'layotgan savdosi 6,200,000 so'mga berishmayapti. Boshlig'a nechib berdingiz bunga? Nechib berdingiz? Ya biz buni oldik. Oldinglar. Nechib pulga oldingiz? 49,5 ga oldik. 4,950,000 so'mga olishibdi foydalangan. Bo'ldi, bozoringizni bersin to'g'ri. Hurmatli obunachilarimiz, shuning bilan yangi videolarimizni yakunlaymiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.